Assalomu alaykum Koreyan oilasi, yaxshimisizlar, tuzumsizlar? Bugun sizlar bilan birgalikda yangi chiqqan M416 ni ochamiz va oxirigacha full ham qilib qo'yamiz bolalar. 416 ni birinchi o'rinda ko'rinishini ko'ramiz. Birinchi o'rinimiz shunaqa, xo'sh, xuddi suvli. Mana shu sezon polni suvli qanaqadir baliqlar, jenskiy sezon bo'ldi bolalar. Ko'rayotganingizdek 416 ham suvli, qanaqadir ishida 8 oyoq, bir bilan 3-chi o'rinda ozgina farq qilar ekan ko'rinishi va kilchat. Kilchat normalni, musur ham emas, prям normalni kilchat. Zo'r va bu yerda effekt menga effekti yoqdi bola. Odam urganingizda suv chiqadi. Xuddi ledniki o'xshab bunda suv chiqadi bola. Nu prям full qilish kerak bu 416 ni. Menga yoqdi. Ko'rinishi ozgina oddiy, lekin killchat bilan effekti uchun men full qilib qo'yaman. 6-chi o'rgan shunaqa va bu yerda jest. Odamlarning yonida xuddi shunaqa jest qilib tura olasiz. Ya'ni 416 ni o'zini ofitsialli jesti bor. Prosta 8 oyoq 416 ni ichiga kirib ketdi va bu yerda yashik. Yashik prям normal, ya'ni zo'r ham emas, prям musor ham emas. O'rtacha yashik, katta ham, kichikni ham emas. Normal, bilasizlar, men faqat sizlarga to'g'ri informatsiya berish yaxshi ko'raman. 416 o'zi oddiy, lekin kilchati bilan effektlari chiroyli. Kimda 416 bo'lmasa, bemalol full qilishingiz mumkin va bu yerda ko'radigan narsamiz ultimate ko'rinishi va bu yerda Kaishimix ultimate ko'rishimiz mumkin. Prям qizlarniki va bu yerda o'g'illarniki va buni sotib olishimiz ham mumkin 750 ta monetkaga va bu yerda skateboardni 416 ni 300 ta monetkaga sotib olsak bo'lar ekan. Bu yerda jesti o'qti, jesti ham tam takoy normalni va bu yerda shlem va bu yerda mifichskiy narsalar qo'shibdi. Vo, akula dachani qo'shibdi va yap-yo va bu yerda o'zini pitsellari, tudum-sudum narsalari. Gapni ham cho'zib o'tirmayman bolalar, o'pin kesib boshlaymiz va aytgancha bu videomizda bitta RP qo'yganman. RP'ni to'g'rilashda ham oson. Kanalimizga obuna bo'lasiz, videomizga like bosasiz va kommentariyaga ID raqamingizni yozib qo'larsiz bo'ldi. Va biz keyingi videorolikdan bitta odam aniqlab, o'sha kishiga RP sovg'a qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek, o'tgan safardagi videomizni g'olibiga RP tashlab berdik. Bizda hammasi halol bo'ladi bolalar. Hammalarga omad. Unda penkesi ham boshlaymiz. Ketdik. Xo'sh, sizda PUBG account bormi va uni sotmoqchimisiz? Yoki ishonchli tarzda PUBG account sotib olmoqchimisiz? Unda Telegramdagi koordinat chiziqcha savdo kanalimizga kiring. U yerda 100 ming so'mdan boshlab 100 milliongacha akkauntlarni qidirib topishingiz va ishonchli tarzda sotib olishingiz mumkin. Koordinat chiziqcha savdo ssilkasi kommentariyada bo'ladi. Kiramiz. PUBG akkauntingizni ishonchli tarzda sotamiz yoki sotib olamiz. Xo'sh, Koreyan oilasi open case'ni ham boshlaymiz. Birinchi o'ntaligimiz. Juf. Qani bu case'imiz qanday ekan? Uqti. Siraz berib tashlar ekan bolalar. Uni propustit qilish yo'q joyda, propustit qilib, unaqa qilishat emas. O'zi propustit bo'lib yotibdi case'imizni. Vo, nima? Qarochi bu materialmi? Anaqa qarochi. Arujani aksessuari bu bola va aytgancha Koreyan oilasi kimga arzon, ishonchli, ofitsial yuz kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu Cardinal UC kanalimizga murojaat qilishingiz mumkin. Ssilkasi videoning tagida opisiyada bo'ladi. Mana shu Telegram kanal orqali ofitsialni arzon, ishonchli UC sotib olishingiz mumkin. Telegram o'zidan qidirib o'tirmanglar, fakelardan kanal kelib chiqadi. O'sha uchun videoni tagida ssilkasini qoldirganman. O'sha ssilka orqali kirib, Telegram kanalimizdan bemalol UC sotib olishingiz mumkin. Hozir chopping kesimiz qanaqadir faqat monetkalar beryapti. Prям bilmayman nima uchun. Qanaqadir nimadir qilish kerakmi? Taktika. Prям mana taktika 416 ichiga kirdim va chiqdim va bitta qani ketik. Tin. Vo, mana taktika o'xshadi bola. Yaxshi, bizga bitta material berdi. Aytgancha kardinal oilasi obuna bosmanglar, obuna bosib qo'yinglar chunki inshaalloh yaqinda 800 mingta bo'lamiz bolalar. Obuna bosib kelayga katakon rahmat. Biz baribir 416 ni olamiz. Bu yerdan bermasa ham men bab sotib olaman chunki full qilishim kerak bu 416 ni. Prям bilasizmi, ruletka qanaqadir neudashni oddiy narsalarni berib tashlayapti. Bitta material va ikkita material berdi. Prям material bizda, men sizlarga aytadigan bo'lsam, 96 ta materialimiz bor ekan. Yaxshi, nu menga 416 kerak. Yana bitta material. Yo, menga material kerak emas. Alo. Yaxshi, o'zi nima bor bu case'imizning ichida? Vot. Case'imizning ichida mana shuncha narsalar bor ekan. Faqat material beryapti bizga. Yaxshi. Va bizga men 416 ni beryapman, 416. Avvallari bolalar case ochilayotganda ko'rsatardi case ichida nimalar borligi. Lekin hozir prям tirs berib tashlayapti, bo'ldi. Kutish iloji yo'q. Просто пропустить bilan qana bitta 10 UC'ga ochib ko'ramiz. Hop, давайте пропустить, блин, 10 UC'ye, 60 UC'ye. Tars surup taşımız. 1 2 3 4 5. O'zi ultimate faqat 27-chi chisloda qo'shilardi. Bilmayman nima uchun ikkita ultimate qo'shib qo'ydi bu sezon. O'zi bola, mana shu sezon
o zaman ge yokmadı doğrusunu etediyen bulsam. Kana kadar multifilm bu oldu. Ben kengi sezonu kutlamam. Kengi sezon oylayman zor buladı. Şu sezon kana kadar kasvim x'ları, kana kadar jestları, erangeli içi kana kadar yokmadı menge. Ben bilmiyem ben bu uzun mu fikri miydi? Sizlerin fikriyle kana kadar bilmiyem ben. Oşo uchun sezon qo'shib tashlayapti. Hamma narsani bilmayman nima uchun hamma narsani qo'shib tashlayapti. Ko'rayotganingizda o'zi 1 hafta oldin ultimate narsa chiqqanda yana qo'shib yuboribdi ultimate. O'zi 1 oyda bitta qo'shish kerak. Nu 2 haftada 2 ta ultimate qo'shib qo'yibdi. Bilmayman nima uchun. Xo'sh, endi 543 ga bum. Vo, vo, vo. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Biz moltasini oldik. Va bu yerda prizlarda nima bor? Priz menni material, rahmat. Va bu yerda o'zining ukrashenyasi qana qadar seriozniy podarka yo'mi prem. Alo, bratanchik, seriozniy podarka yo'mi bu? Bizda 255 ta bo'ldi, yana bizda 50 ta mana shunaqa turizm 50 ta monetga yig'sak turizm oltinini bemalol sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Tushunarli, tushunarli. Va aksessuar berdi yana M turizm oltiga. Yaxshi, rahmat Katakon. Okey, yani 543. Yaxşı, yaxşı, normal. Va aytgancha Karyan oilasi kim Telegram kanalimizga qo'shilmagan bo'lsa, qo'shilib qo'yinglar. Koordinat chiqcha PUBG o'sha kanalimizda bugun sizlar uchun RP'lik lobby uyushtiraman bolalar. Bugun 21:00 da Telegram kanalimizda RP'lik lobby bo'ladi. Kiringlar, podpiska bosib qo'yinglar soat 9 da. Hammalarni kutaman RP'lik lobbyda. Xo'sh, silkasi uni ham videoni tagida bo'ladi. Yana material oldik. Prem material kerak emas. Vashi ko'p material beryapti. Prem material kerak emas. Uch bo'ldimi? A 350. Prem yana bitta ochib qo'yilu. 200 ta bo'lib qolsin. Davayt. Okay. Xo'sh, okay. Yana nechta bo'ladi? Yana o, preselam berdi bitta. Yaxshi. Yana oxirgisida prem. Oxirgisi, всё. Bizga nima beradi 200 taga materialmi? Yo'q, 150 ta monetga berar ekan. Yaxshi, yaxshi. Bizda 450 ta monetga bo'ldi. Atigi 10000 UC sarfladik. 10000 UC ga bemalol 416 ni olishingiz mumkin bolalar. Priyam mana 416. Bolalar, mana shu joyda kanalimizga haligacha obuna bosmaganlar bo'lsa, obuna bosib, videomizga like bosing. Mana shu videoda 25000 ta like bo'lsa, mana shu 416 da Erangelda topadigan olib, chiroyli video qilib chiqaraman bolalar. Va'da bolalar. Shunda obuna bosib, like bosib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lardim. Hozir buni full qilamiz. Xo'sh, bizda 170 ta monetga qoldi. 170 ta monetkaga priyam bu yerdan material sotib olsak bo'ladi. Qani material bo'ldi? 90 taga material sotib olsak bo'ladi. 2 ta material prosta yapyo va bu yerda nimalar bor yana 3x sotib olsak. Davayti bola, mana qanaqa qilamiz. Bitta mifik sotib olamiz. Vo, o'zi men mifik jamlab olman. Bitta mifikli ham bo'ldim. Qaranglar, 10000 UCga 416 plus mifik plus yana nima sotib olaman? Bu yerda yana nima bor? 48 da bo'lsa, xo'sh. Davayti prisel sotib olamiz. Priyam 3x ni sotib olaman. Qani? Aha, hozir endi hammasini sizlarga full qilib ko'rsataman. O'yinning ichida qanaqa nimalar, tak, shu xo'sh, laboratoriyaga kiramiz. 416 ni endi full qilishni boshlaymiz. Men hosilaga ko'rsatib o'taman, nimalarim nechta, sizlar ko'rishingiz mumkin. Bo'l. Materialim 98 ta va kraskam 1562 ta. Boshlaymizmi bolalar? Ketik. 2-chi urin. Bum! Rahmat. 3-chi urin. Bum! Rahmat. 4-chi urin kelchat. Bada bum! Rahmat va efekt. Bum! Rahmat. 6-chi urin. Rahmat. Va bolle, hozir mifikski oruja bo'ladi. Tayyormisizlar? Materialni qaranglar, 77.7. Bum! QA Flowy 36. Assalomu alaykum bratanchik. Bolle, mana shu videoda ham 25000 ta like bor, sizlar xuddi mana shu 416 bilan Erangelda chiroyli topadigan olib, sizlarga mazza qilib kelchatlarini ko'rsatib, chiroyli o'yin ko'rsatib video qilaman bolalar. Videomizga 25000 ta like qilamiz va kanalimizga obuna bosmanglar. Obuna bosamiz, endi buni arenaga kirib effekt popadanya tudum-sudum narsalarni ko'ramiz endi sizlar bilan birgalikda. Va davayti bolalar, men sizlarga yana bitta opening kes qilib beraman. Mana bu DP ham qo'shilgan, qaranglar. Bir kunning o'zida 2 ta kes qo'shilib o'tdi. Bunaqasi PUBG da bo'lmagan. E'tibor manku, PUBG qanaqadir qo'shib tashlayapti hamma narsani. Bu kes ham bugun qo'shildi. Qo'shilganiga hali yarim soat bo'lgani yo'q. Ya'ni 416 bilan birgalikda qo'shildi. Bitta bir 100 marta ochaman. Ya'ni 5400 ga ochib ko'raman. 100 marta bo'ladi o'sha. Bersa berdi, bermasa priyam kerak emas. A, bu propozit bilan bo'ladigan open case'imiz ekan. Tushunarli. Mini material berdi, yeshi 10 talik. Уже 20 marta. Всё.
Все, bala, together, together, прям together. Biz depeni oldik, bala, просто бомба опенкез. Просто удачный, омадли, шикарный, просто gap söz bo'lishi mumkin emas. Bu openkesimizda bilasizlar, o'zi kardinaling omadli openkesi har doim omadli bo'ladi. Prosta zo'r bo'ldi. Davayt yana bitta ochib ko'ray, bers. Vo, prosta bo'ldi, menga kerak emas. Всё, bu yerdan davayt yana bitta ham. Mayli, sizlar uchun. Bo'ldi bola. Всё. Arujani ham oldik mana. Arujani ham bizni bazamizga qo'shildi. Bu DP kill chatini ko'rayotganlar deydi. Kill chat chiroyli. Sizlarda DP bo'lmasa bemalol DP'ni kill chat qilishingiz mumkin, lekin mana o'zimni DP'm bor qattadir. Endi men sizlarga ko'rsatib o'tirmay. Xo'sh, bolalar, endi men sizlarga M406 ni ko'rsataman. Kill chatini, ko'rinishini, hammasini arenada kirib, prem takoy, bilasizlar, o'zi to'liq informatsiya berishga harakat qilaman sizlarga. Vau, buni qaranglar, bolalar. Mana bu Casim X bilan vashiy yomon ketar ekan, qaranglar, mana yaqindan ko'rsin. Vau, prosta bomba ketar ekan, yangi Casim X bilan. Endi men sizlarga Turizon 6 ni arenada kill chatini ko'rsataman. Ketik. Xo'sh, qaranglar, Turizon 6 imizning ko'rinishi o'yinda ichida mana shunaqa kichkina, prem takoy chiroyli Turizon 6. Prosta gap yopirsa loganda mana shunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. Endi kill chatini, effektlarini ko'ramiz bolalar. Kill chatini hozir kattaroq qilib qo'yaman sizlar uchun. Ko'rdinglarmi kill chatini bolalar? Prosta bomba. Kill chat bomba, effekt bomba. Hozir yana sizlarga harakat qilaman odamlarni o'ldirib ko'rsatishga. Vo, uzoqdan ham takoy ko'rinar ekan kill chat bolalar. İyi bula sakravok mana tanıp olishdi ma bolalar. O'zbeklar ekan. Menimcha tanıp olishdi. Qoch, men kill chat ko'rsatyapman. O'rtoq, qoch, qoch, qoch. Men kill chat ko'rsatyapman o'rtoq obunachilarimga. Xo'sh, mana bolalar, kardinal oilasi ko'rayotganlar edi. Kill chat prosta bomba. Hozir yana ko'proq, ko'proq ko'rsatishga harakat qilaman. Ay ay ay, uni hali sekund nomeri bor edi. Hozir qaytib qitirlamiz. Yaxshi, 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 prosta bomba. O, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Menga lekin effekt yoqdi bola. Xuddi ledniki o'xshab, suvlarni sachratib yotibdi odamlarga qarab. O, i chopishdi, chopishdi. Yaxshi. Men g'lavni sizlarga ko'chat, kilchat, effekt, effekt mashina kanalini ko'rsatyapman de sizlarga hozir. Ani kill kill muhim emas. Qo'yinglar effekt qanaqa? Effekt sizlarga yoqyaptimi? Kilchat sizlarga yoqyaptimi? Prima mashina haqida gapiringlar, fikringlarni kommentariyada. Bilasizlar, kardinal har doim sizlarga to'liq informatsiya berish yaxshi ko'radi. Va hozir ham to'liq informatsiya berishga sizlarga harakat qilaman. Shuncha qilayotgan mehnatimizga yarasha. Mana shu videoda ham 25 mingta like ko'rsanglar, juda ham xursand bo'lardim. 25 mingta likedan keyin Erangelda mana shu Turizon 6 da chiroyli topadigan ko'rib, chiroyli o'yin ko'rasizlar, xudo xohlasa. Vada, vada bo'lsin. Всё. Arenani ham yutdik, kill chatlarni ham ko'rsatdim, effektlarni ham ko'rsatdim, to'liq informatsiya berishga harakat qildim sizlarga. Xo'sh, endi bu yerdan chiqamiz. Endi invertorimizni to'g'rilaymiz bolalar, ketik. Va yana bir ma'lumot bolalar, bu yerda sabita qo'shilgan, podarokka kirasiz, mana bu yerda vazrat bor. Ya'ni siz 100 sarflasangiz, mana bu 4 ta kristal beradi, 300 ga mana bunaqa kraska beradi, 600 sarflasangiz mana bunaqa material beradi. Hozir biz jami 12100 sarfladik. 12100 sarflaganimiz uchun mana ko'rib turganingizdek bizga ikkita material beradi hozir. Gap yo'q, o'zi bugungi videoroligimizda materialga cho'milib ketdik bola. Bir 10 talab material olib tashladik, bir 12000 sarflab. Va bu yerda 20 ta mamlakat Casim X'ga zalchisga kupon beradi va bu yerda ikkita mamlakat kristal beradi. Gap yo'q, vashiy zo'r. Va bu yerda mamlaka material beradi mashinamizni ulug'chit qilish uchun, bu yerda mini material beradi. Shuncha narsa bola, UC ham sarflayapmiz, Turizon 16 ni pul ham qilyapmiz va shuncha podarkalarni ham olyapmiz, shuncha material ham olyapmiz. Prosta bomba openges bo'ldi. Vashiy mazza qildim bolalar. Xo'sh, va bu yerga o'tamiz va aytgancha kardinal oilasi, mana bu yerda popularis battle boshlangan, kimda bepul ko'rishga, bepul popularislar bo'lsa, mana shu ID raqamiga tashlab qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lardim. Va aytgancha, mana bu haftalikda birinchi o'ringa RP tashlab beraman. Birinchi o'rindan 15-inchi o'ringacha mana ham sizlarga popularis tashlab ketaman. Mana bu 15-inchi o'ringacha kirsanglar bo'ldi. 15 dan tepasiga polni mana sizlarga popularis tashlayman. Mana bu battle yutsa juda ham xursand bo'lardim bolalar. Popularis tashlayotganlarga kattakon rahmat. Hozir mana bu invertorimizni to'g'rilaymiz. Mana bu yerda endi 3 ta Turizon 6 ni qilib qo'yamiz. Vashiy bomba bo'ladi. Vo! Vashiy invertorimiz bomba bo'ldi bolalar, ko'rayotganlaringizdek.
Va, prosta bo'ldi. Bu yerga polni prem 96, bu yerga prem qizil arujali. Prosta zo'r bo'ldi. Endi invertorimizga gap yo'q. Prosta bomba open case bo'ldi Korean oilasi va aytgancha, sizlarga arzon, ishonchli UC kerak bo'lsa, mana shu Cardinal UC Telegram kanalimizga murojaat qilishingiz mumkin. Arzon, ishonchli, sifatli. Narxlarni hammanikidan tenglashtirib ko'rishingiz mumkin. Silkasi videoni tagida opisiyada bo'ladi, bola. Iltimos, pulingizni mashinaliklarga yuklatib qo'ymanglar. Silka orqali o'tib, bemalol UC sotib olinglar. Silka videoni tagida bo'ladi. Xo'sh, Korean oilasi, omadli open case'imiz sizga yoqimsiz. Juda ham xursandman, ko'rgan bo'lsangiz 10 ming UC'ga turizomotini full qildik. Oldik jami 12 ming UC sarflab, Truzon 6 oldik, Mific oldik, 10 talab material oldik, kraskalar oldik, DP'ni oldik, uluchineli, mayda chuda podaraklar oldik. Prosta bomba open case bo'ldi, bola. Open case'imiz sizga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. Haligacha videomizga like bosmaylar bo'lsa, like bosib, mana shu videoda ham 25 mingta like bo'rsanglar, juda ham xursand bo'lardim. 25 mingta like'dan keyin Erangelda chiroyli videorolik chiqadi, bola. Va obuna bosmaylar, shunda bosib qo'yinglar, chunki inshaalloh yaqinda 800 mingta bo'lamiz, bola. Hozirgacha videomizga like bosib, bizga obuna bosib, shunchalik podarchiga berayotganingizga katakon rahmat. Hammangizni yaxshi ko'raman, hammangizni hurmat qilaman, hatto sizni ham. Keyingi videorolikda ko'rishguncha, xayr, siz bilan Kardinal bo'ldi. Sog' bo'ling. Lila.